endilikda o'zbekistonda hokim va prokurorlarning yer uchastkasini tortib olish vakolatlari bekor qilindi bu bo'yicha davlat rahbarining tegishli farmoni imzolandi shuningdek farmon bilan mulkdorlikka oid ko'plab tartiblar talablar va cheklovlar joriy yilning birinchi sentyabridan o'z kuchini yo'qotadi bu haqida adliya vazirligi matbuot xizmati xabar qilmoqda muhbirimiz mazkur mavzuni yaqindan o'rgandi u yoki bu tanishingiz orqali hokim va prokurorlar uning mulkini tortib olganlik yoxud oldingi hokimning qarorini yangisi bekor qilishi orqali shaxs mulkidan ayrilib qolganligi xususida eshitgandirsiz hattoki bunday vaziyatga fuqarolar bir necha bor duch kelish orqali yurtdoshlarimizga ham moddiy ham ma'naviy zarar yetkazilganligi juda achinarli holdir endi mazkur holatga chek qo'yildi ya'ni prezidentimiz tomonidan kuni kecha imzolangan mulk huquqining daxilsizligini ishonchli himoya qilish mulkiy munosabatlarga asossiz aralashuvga yo'l qo'y maslik xususiy mulkning kapitallashuv darajasini oshirish chora tadbirlari to'g'risidagi farmoni hamyurtlarimizning mulkiy huquqini kafolatlashda muhim ahamiyat kasb etadi unga ko'ra hokim va prokurorlarning yer uchastkasini tortib olish vakolatlari bekor qilindi bundan tashqari farmon bilan yana bir qator tartiblar talablar va cheklovlar ham o'z kuchini yo'qotmoqda shu vaqtgacha hokim yoki birorta ma'muriy organ mulki huquqni berish to'g'risida hujjat qabul qilar va uni o'zi istasa ya yoki yangi hokim kelganda eski hokimning qarorlarini bekor qilish holatlari uchrab turar edi shuningdek yer uchastkasidan ixtiyoriy voz kechish hokimning qarori asosida rasmiylashtirilar edi endilikda ushbu tartib bekor qilinib hokim qarori qabul qilish talab etilmaydi faqatgina yer uchastkasidan ixtiyoriy voz kechish notarial tasdiqlangan ariza asosida amalga oshiriladi ma'muriy hujjatlarni hokim o'zi yoki yangi hokim tomonidan bekor qilish holatlari bo'yicha adliya vazirligiga ham ko'plab murojaatlar kelib tushar edi endi ushbu tartib bekor qilinishi natijasida fuqarolarning murojaatlari kamayishiga mulki huquqlarining buzilish holatlari kamayishiga olib keladi faqatgina agar ushbu hujjat noqonuniy qabul qilingan bo'lsa faqatgina sudning qarori asosida haqiqiy emas deb topilishi mumkin shuningdek farmon bilan 2023 yil 1 yanvardan boshlab kadastr va ko'chmas mulklarni ro'yxatdan o'tkazish integratsion axborot tizimi orqali amalga oshiriladi endilikda ko'chmas mulk hisobini yuritish torrens tizimi asosida amalga oshiriladi torrens tizimida davlat ko'chmas mulk reridagi ma'lumotlarning to'g'riligi va to'liqligi ushbu ma'lumotlarga ishonib harakat qilgan shaxslarga shaxslar ko'rgan zararlarini qoplab berishni kafolatlaydi ya'ni fuqarolarimiz ko'chmas mulk sotib olganda aldanib qolmasligini kafolatlaydi bundan tashqari jismoniy va yuridik shaxslarga mulk huquqi asosida tegishli bo'lgan ko'chmas mulklarni davlat va jamoat ehtiyojlari uchun olib qo'yilishi natijasida ularga yetkazilgan zararlar endi alohida jamg'arma tashkil etildi mana shu farmonga asosan ushbu farmon mablag'laridan to'lab beriladi bunda to'lab berilgan mablag'lar aybdor mansabdor shaxslardan regress tartibda undirib olinib qoplanadi o'rni yuridik shaxs tugatilganda uning qishloq xo'jaligi toifasiga kirmaydigan yer uchastkalariga bo'lgan huquqi bekor qilinmaydi ushbu yer uchastkasiga bo'lgan huquqlar tugatilgan yuridik shaxsning muassasalariga o'tkaziladi yer uchastkalariga bo'lgan mulkdorlikdan tortib barcha turdagi mulkdorlik holatlarining tartibli ishonchli qilib qonun tiliga o'girilganligi albatta inson qadri hamma narsadan ustun degan tamoyil barcha jabhalarga tatbiq etilayotganligini ko'rsatmoqda shahribon xojiyeva <imitation> <imitation> yusupbek soliboyev yoshlar